Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Qiziriq tumanidamiz. Mol bozoriga kelganmiz. Bugun sizlarga mollarning narx-navolari bilan tanishib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Qiziriq jahon bozoridamiz. Bugun sizlarga qo'limizdan kelgancha hurmatli obunachilar. Videolarimizga kiritganlar bo'lsa, like'larni bosingizlar. Bozor kurslarini ham tanishtirib o'tib ketamiz keyinroq. Az birinci oladigan sog'lom sigirlardan bitta hurmatli obunachilar, sog'lom sigirlarning narxlarini olib ketamiz. Keyin mayda mol, katta mollarning narxlarini, ko'p bugun ko'p narsalar narxlarini chiqaramiz hurmatli obunachilar. Maksimal darajada like'larni bosingizlar. Qani, rahmat sizlarga hurmatli obunachilar. Keyin Rossiyada kommentariyaga yozganlar bor ekan hurmatli obunachilar. Aka, karta raqamingizni qo'ying, yo'l xarajatlarini to'laymiz degan ekan. Ularni ham qo'yib o'tib ketamiz karta raqamlarimiz hurmatli obunachilar. Ko'p narsalarni bugun narx-navolarni chiqaramiz. Rahmat sizlarga. Videolarimizga maksimal darajada like'larni bosamiz. Kommentariya o'z xulosalaringiz kommentariyaga qoldirsangiz mumkin. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Jannat tomonidan davlat tomonidan loyihasiga murojaat qilmoqchi bo'lganlarga ekranda chiqib turgan telefon raqamlarida Telegram, WhatsApp nomerlari bor. Bizlar hozirda viloyat tumanlarda bo'lib turibmiz. Bizda nimalar bor? Gul, tort, joynomoz, Qur'on kitob hamda gitarist do'stlarimiz bor. Bizda xizmatlarimiz bepul. Uyingizgacha yetkazib beramiz. Sizda ham tilaklar, istaklar bo'lsa, yoki ota-onangizni tabriklamoqchi bo'lsangiz, yoki singlingiz, yoki farzandingizni tabriklamoqchi bo'lsangiz, ekranda chiqib turgan telefon raqamlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz albatta sizlarni nomlaringizdan borib, ota-onangizni tabriklab kelamiz. Shoshiling do'stlar. Albatta sizlarni uylaringizga borib, bizlar quvonch ulashamiz degan umiddamiz. Bizdan nimadir sovg'a olsangiz, albatta bizda o'zimizda sovg'alarimiz bor, ularni ota-onangizga bepul tarqasida berib qaytamiz. Unda biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Mana hurmatli obunachilar, sizlarga sog'liq sigirlarning narx-navolarini tugatdik. Endi sizlarga boqma tanalarining narxlarini chiqaramiz. 5 million 600 ming so'm bozor so'rashi. Million, 25 million narx qo'yilayotgan ekan, mana bozor 15 million narx qo'yilayotgan ekan, bozor cho'rash bo'layotgan ekan. Bunda turinglar aka, bunda turing, bunda turing, bunda turing. Mana ko'rsangiz, uzoqdan ham olamiz. Mana sassana ko'rishingiz mumkin, boqmay ekan. Telefon raqam beramizmi aka? Ayting, telefon raqam. 90lik 073 10-10 İsminiz kim? Şukurat. Şukurat aka mana murojaat qilishlaringiz mumkin. Qayer sigir aka bu? Ha? Qiziriq. Qiziriqdan olay ekan mana shu telefon qilishlaringiz mumkin. Katta-katta narsa sigirlarni olib ketaveramiz hurmatli obunachilar. Boqma sigirlar. Nol 76 10-10 91lik. Aka bu sigir qancha bo'layotgan ekan? Qancha bo'lyaptimi savdosi? 10.5 million. Qancha? 10.5. 10.5 million savdosi bo'layotgan ekan hurmatli obunachilar, mana ko'rishingiz mumkin. Parodali ham paroda katta mol. O'zi qancha baho qo'yapsiz bunga aka? Qancha baho qo'yapsiz? 13 million. 13 million baho qo'yilayotgan ekan. Nechta tuqqan bu? 2 tuqqan-a? 2 tuqqan ekan mana hurmatli obunachilar, kattali katta mol. Telefon raqam beramizmi aka? Uydagilarning nomeri bormi? Ha? Kimda? Bormi? Egalari bormi sotiladigan? Bo'ldi aka, telefon raqamni ayting aka. Telefon raqam. Yo, shart emas. Aka, bu sigir qancha bo'ldi ekan? Sotildimi? Qanchaga? 7.5 million. 7.5 millionga sotildi deyapti mana hurmatli obunachilar, 7.5 millionga ketdi. Aka, bu sigirlar kimdan bo'ldi? Sizlardan? Egalari kim buni? Aka, sizmi egalari? 8.5 millionga sotildimi? Bunisichi? Mana shu ikkita sigir. Mana ko'rishingiz mumkin hurmatli obunachilar. 15 millionga ikki o'g'il. Qancha deyapsiz aka buni? 8.5 million. 8.5 million bo'layotgan ekan. Tuqqanmi yo'qmi bu? Bitta tuqqan.
bir tuqqani, bir tuqqani ekan. Boqma mol ekan, hurmatli obunachilar. Ko'rishingiz mumkin. Bozor qancha so'rayapti aka buni? 8.5. Bozor 8.5 million so'rayapti. Nechi? Birinchi bolasi dedingiz-a buni, birinchi bolasi. O'zingiz qancha narx qo'yapsiz men? Qancha? 11. 11 narx qo'yayotgan ekan mana, hurmatli obunachilar. Qancha bo'ldi ekan sizga? 4.5 million. 4.5 million ekan mana sizga, hurmatli obunachilar. Arig'ligiga arig'. Ko'rishingiz mumkin. Nechi tuqqan bu? 5 tuqqan. 4. 4 5. Qancha ekan aka bu sigir? 10. 10 million bo'layotgan ekan mana sigir, hurmatli obunachilar. Ko'rishingiz mumkin, 10 million bo'layotgan ekan. Bozor 10 million so'rayapti aka. Qancha so'rayapti bozor? 88. 8 million 800 ming so'm so'rayotgan ekan. Bu nechi tuqqan aka bu? 3 tuqqan. Uch tuqqan ekan. Uch tuqqan ekan. Qancha bo'lyapti? 8 8 million. 8 million bo'layotgan ekan mana hurmatli obunachilar. Tuqqan yo'qmi bu? Ana yosh tanadan, yosh tanadan ekan hurmatli obunachilar. Bu yerdagilar qancha bo'lyapti? 53. Mana kattanim. Buni qancha deyapsiz? 6 milyon bo'layotgan ekan. Buni sunchi. 54? 53. 53. 53 milyon bo'layotgan ekan mana hurmatli obunachilar. 5 milyon 53 ming so'm. 5 milyon 300 ming so'm bo'layotgan ekan. Nar maydalar kimda? Olingan mollar, ha bular. Bu tuqqan yo'q bular aka? Bir-bir tuqqan, ha? Bir-bir tuqqan. Telefon raqam beramizmi yo'qmi? Telefon raqam. Telefon raqam. 99 lik 421. Aha. 86. 12 86. 86 12 86 ga. Qayerdan mol ekan bu? Angor. Angor qayerda? Angor Zangiota. Qayer? Angor Zangiota. Angor Zangiota. Angor Zangiota bozorida ekan mana hurmatli obunachilar. Murojaat qilishlaringiz mumkin shuni mol oluvchilar bo'lsa. Rahmat sizlarga. Qancha bo'lyapti aka bu sigir? 6.5 million. 6.5 million bo'layotgan ekan. Dargini qancha deyapsiz? 6. 6 million. Bozor qancha so'rayapti ikkovga? 12 million. Ikkovga 12 million so'rayotgan ekan mana hurmatli obunachilar. 12 million. 12 million so'rayotgan ekan. Bular tuqqanmi yo'qmi aka? 1 2 tuqqan. Bunisi bitta tuqqan ekan, bunisi ikkita tuqqan ekan. Telefon raqam beramizmi yo'qmi aka? Telefon raqam. Ayting telefon raqamlarini. 99 lik 470 53 98. Qayerdansiz aka? Angor. Angordan bo'lgan ekan mana hurmatli obunachilar. Telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Qancha deyapsiz buni? 47 7 7 million bo'layotgan ekan mana sizga hurmatli obunachilar. Baho qo'yilayotganimi bu? 5 million so'rayapti. Bozor 5 million so'rayapti. Tuqqanmi yo'qmi bu? Tuqqanmi? Bo'g'oz. Bo'g'oz sigir. Bo'g'oz sigirlar mana hurmatli obunachilar. Kommentariyaga yozadiganlar bor ekan mana bo'g'oz sigirlarni ko'proq tushiring degan ekan. Mana bu bo'g'oz sigirlar kerak bo'lsa mana chiqaryapti hurmatli obunachilar. Telefon raqam beramizmi yo'qmi? Telefon raqam. Telefon raqam berasizmi yo'qmi? Ayting. 90 lik 376. 376 42 75. Siz kim dedingiz? Almardon? Abror. Abror ekan. Abror akaga mana murojaat qilishingiz mumkin mana shu bo'g'oz sigirlarga. Bo'g'oz sigirlar kerak bo'lsa mana murojaat qilishingiz mumkin. Qayerdan mol aka bu? Sherobod. Sherobod o'rin. Sherobod o'rinni mol ekan mana murojaat qilingiz. Aka bu sigir qancha bo'ldi ekan? 58 bo'ldi. 58 savdosimi? Ha, qo'yayotgan narxingizmi? 7 million. 7 bo'lyapti, ha, qo'yayotgan. 5 million 800 ming so'm so'rayotgan bo'layotgan ekan, hurmatli obunachilar. Bu tuqqan yo'qmi aka bu? 2 tuqqan. 2 tuqqan, ha? 2 tuqqan ekan. Bunisi qancha deyapsiz? 8 million. 8 million bo'layotgan ekan. Bozor qancha so'rayapti buni? 67. 67. 6 million 700 ming so'm bozor so'rashi bo'layotgan ekan. Bu nechi tuqqan bu? Ha? Tona. Tona, ha bu oğlu. Yosh tanalardan ekan mana. Ko'ruvchilar bo'lsa mana siz telefon qilamiz. Telefon raqam beramizmi yo'qmi?
telefon rakam veramizmi? Ayting telefon raqamlarini. 99. 99lik 749-4827. Bo'ldi, mana shu akaga murojaat. Qayerda mol aka bu? Staran. Staran shu? Staran. Staran mol aka mana hurmat obunachilar telefon qilishingiz mumkin. Qancha bo'lyapti aka sigiringiz? Qancha bo'lyapti buni? 3.5. 3.5 million? 3.5 million bo'lak kerak mana shu hurmat obunachilar. Tuqamiyom aka bo'ldi. Bolası var mı? Yok, boydak sigir. Boydak sigir eken bana. Neşi tıkan bu? Neşi tıkan. Biz hansı bakı koyduruz şimdi? 4 milyon. 4 milyon, bozor 3.5 milyon soruyor. 3.5 milyon bozor soruyor şimdi eken. Telefon rakam veriyoruz mu ama eken? Yok, siz numara izi veriyoruz mu? Satıl işken? İnternet arkalıyam satıl attı. Açın numara izi. 93'lik. 93'lik. 795. 795. 88 88 İsminiz kim? Mehmon Ali. Mehmon Ali aka. Bu qayerda mol aka bu? Sherobod 14-inchi safhoz. Bu Sherobod 12-inchi safhoz mol aka. Mana murojaat qilishlaringiz mumkin shu raqamga. Mana. Qanchalayapsiz aka buni? Qanchalayapsiz buni? Ha? 43. 4 million 300 ming so'm savdosi bo'layotgan aka. Savdosi bo'layaptimi? 4 million. Bu 4 million. Bu 4 milyon bo'layotgan ekan savdosi. Hurmatli obunachilar, mana ko'rishyapsiz. Savdosi bo'layaptimi shuncha? Baho qancha qo'yilyapti bularga? 45 ta har birovi. 45 4 million to'laydi, 4 million 500 ming so'mga savdosi bo'layotgan. Baho qo'yilayotgan ekan. Bunisi qancha bo'layapti? 65 65 6.5 millionga savdosi bo'layotgan ekan. 66 6 million 600 ming so'mga savdosi bo'layotgan ekan. Bozor so'rashim. Sattorov Ma'ruf. Telefon raqam beramizmi? Shartmasa. Mayli. Aka, biz sigiringiz. Aka, 3 so'rayapti. 8 so'mlik. 4 million 300 ming so'm so'rayapti narigina. 4 million 300 ming so'm bo'layotgan ekan. Bu qancha deyapsiz buni? Buni, buni. Narigina, narigina. Ha, buni 4 million 300 ming so'm deyapsiz. Buni qancha deyapsiz? Buni 3.5 million. 3.5 million. 3.5 million bo'layotgan ekan. Nechta tuqqan bular? 3-ta 2-ta tutgan ekan mana hurmatli obunachilar. 2-ta nargisi 3-ta tutgan ekan. Ko'rishayapsiz. Sigaret qancha? 6.5 million bo'layotgan ekan mana hurmatli obunachilar. Mana ko'rishayapsiz mumkin. 6.5 milliongacha bo'layotgan. Bunisi qancha? 4.5 million. Savdosi bo'layapti. 4.5 million, 6.5 milliongacha 6.5, bunisi 4.5 million savdosi bo'layotgan ekan. Ko'rishayapsiz. Tuqami yo'q bular? Tuqqanmi? Nechtadan tuqqan? Nechtadan tuqqan deyman? Bu bitta. Bu tuqmagan ha o'g'li. Ha, yaxshi. Qancha yaps aka buni? 6.5 million savdosi bo'ldimi? 58. 5 million 800 ming so'm savdosi bo'ldi deyapti. Narigini qancha deyapsiz? 7.5 million. 65 savdosi bo'ldi deyapti. 7 oylik bo'g'oz ha? 7 oylik bo'g'oz ekan. Nargischi. Sirol tug'magan ha? Ekoyam tug'magan deyapti. Birinchi bolasi ekan. Ichida. Bu yerda. Aka, biz sigir qancha bo'ldi ekan? 4 million bo'lyapti. 4 million bo'layotgan ekan mana sigir. Hurmatli obunachilar, mana ko'rishingiz mumkin. 4 million bo'layotgan ekan. Tuqqanmi yo'qmi bu? Bir tuqqan, bir tuqqan ekan mana hurmatli obunachilar. Savdosi qancha bo'layapti aka buni? 3 million 800 ming so'm. 3 million 800 ming so'm savdosi bo'ldi deyapti. Telefon raqam beramizmi? Shartmasa. Mayli aka. Qancha bo'layapti aka buni savdosi? Savdosi 4 million. Qancha? 4. 4 million savdo bo'layapti. Baho qo'yilayotgan qancha bo'layapti? 4.5. Baho qo'yilayotgan 4.5 million bo'layotgan ekan. Tug'ganmi yo'qmi o'g'li bu? Bir tuqqan, bir sir mol ekan. Bir tuqqan ekan, mana ko'rishasiz, savdosi shunday bo'layapti. Qancha deyapsiz aka bu tanani? 5 million bo'layapti. 5 million? 5 million bo'layotgan ekan. Savdosimi? Savdosi bo'layaptimi? Savdosi 5 million bo'layotgan ekan. Hurmatli obunachilar, mana ko'rishingiz mumkin. 5 million savdosi bo'layotgan ekan. Qancha bo'layotgan ekan bu tana? 4 million.
4 milyon savdosi bo'lyaptimi, narx qo'yilayotganimi? 38 bo'lyapti. Savdosi 38. 3 million 800 ming so'm savdosi bo'layotgan ekan shu tana. Sizga qancha bo'lyapti aka? Qancha? 33. 3 million 300 ming so'm savdosi bo'lyaptimi yo? 22. 2 million 200 ming so'm savdosi bo'layotgan ekan. Baba tana qancha bo'ldi ekan? Baba. Qancha baho qo'yilyapti? So'ramayapti hech kim. Savdo narx qo'yganmisiz? Nimaga? So'ramasa qanday narx? Yo'q, o'zi sotiladigan narx bormi? Yo'q. Aka, bu sigir qancha bo'ldi ekan? 20 million. 20 million? Ha, 5 6.5 deb. 6.5 million? 6.5 million savdosi bo'layaptimi? Yo'q, 4 million, 5 million. 4 million savdosi bo'layotgan ekan, hurmatli. Bolasindanmi? Bolasimdan. Arzon aytmayapsizmi? 4 milyon bana böyle ayırken ekran, hurmalı tavukun arkadaşlar. Savdası 4 milyon. Telefon rakam verir misin? Ha? Telefon rakam. Yine kemarın yine kemarın. Kaç bilet peki bu savdası? Siz almış? Egas kim böldü ki? Evet. Kaç bilet peki? Ha, kız yani. İki oğul mu? Hı, doğru kapıya burada 77 satıldı. Ha, 77 satıldı. 7 milyon 700 bin son satıldı. 7 milyon 7 milyon 700 bin son satıldı bana. Hürmatlı olmalı arkadaşlar. Görüşürüz. 7 milyon 700 bin son. Bu kaç milyon yaptı Aga Tana? 37-38. 3 milyon 700, 3 milyon 800 geçe bazı soru aşı böyle etken eken. O tuğuma gana bu. Bir tuqqan mı? Bir tuqqan ekan mana hurmatli obunachilar, mana shuni bir tuqqan ekan. Bozor o'zi qancha narx qo'yapti bunga? 45 deyapti. 45, 4.5 million baho qo'yilayotgan ekan. 38, 37 bozor so'rash bo'layotgan ekan. Sizga qancha bo'lyapti aka? Qancha bo'lyapti sigiringiz? 42. Bo'g'ozmi deyman? Qisirmi? Qisir ekan mana hurmatli obunachilar. Bozor o'zi qancha baho qo'yapti bunga? 5. 5 qo'yilayotgan ekan bahosi. 5 million baho qo'yilayotgan ekan. Nech tuqqan bu? Ha aka. Nech tuqqan bu? 5 tuqqan mı? 4. 4 tuqqan ekan. İkinci bala. İşini açtı. Qancha bo'layapti aka buni savdosi? 7 million. 7 million bo'layotgan ekan mana hurmatli obunachilar, mana sizga. Ichida balasi bor, ha? Ichida bol. 8 oylik bolasi bor ekan ichida mana hurmatli obunachilar. O'zi qancha baho qo'yapsiz bunga? 8 baho qo'yilayotgan ekan. 7 million bozor so'rash bo'layotgan ekan. Telefon raqam berasizmi yo'qmi? Telefon raqam. Shart emas. Qancha bo'lyapti aka buni savdosi? 72 7 million 200 ming savdosi bo'layaptimi? 8 million baho qo'yapsiz. 8 million baho qo'yilayotgan ekan sizlarga hurmatli obunachilar. Tuqqan yo'qmi bu? Tuqqan mı yok mu bu? 6 aylık boğaz ha? Birinci balası mı? 4. balası iken. 6 aylık boğaz iken bana formatı olduğunu açıda mı? Görüşürüz mümkün. Oldu. Telefon rakam. Sattaruf Maruf. Maruf. Telefon rakam vereniz mi yok mu? Şart mısın? Aytin telefon rakam. Aytin telefon rakam. 91'lik. Aha. 717. 717. 31 31. İsminiz kim? Yusuf aka. Qayerdan mol aka bu? Sherobod. Sherobodni mol ekan hurmatli obunachilar, murojaat qilayingizlar. Qancha bo'lyapti aka buning savdosi? Zo'roq. Qancha? 55. 5 million 500. Ha, Nargizchi? 6 million 500 ming bo'lyapti savdosi. O'zi qo'yayotgan narx qancha bo'lyapti buni? 8. Har bir o'g'lini. U 6 million, u 8 million, ha? Bu tuqqan mı bular? Bitta tuqqan, ha? Bir tuqqan ekan mana hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Bo'g'ozmi deyman, ha bu? Boqmami? Qancha bo'lyapti aka buni savdosi? 4 million. 4 million bo'layotgan ekan mana savdosi. Hurmatli obunachilar, mana ko'rishingiz mumkin. 4 million bo'layotgan ekan. Bozor so'rash bo'lyaptimi buni aka? Ha, so'rayapti. O'zi qancha baho qo'yilyapti bunga?
43 milyon. 43 4.5 milyon. 4.5 milyon baho qo'yilayotgan ekan mana hurmatli obunachilar 4.5 milyon. Sanayga polvon aka, sanay. Qamyonmi bu? Bo'g'oz. Bo'g'oz sigir, ha? Bo'g'oz ekan. Necha oylik? 1 oylik. 1 oylik, 2 oylik bo'g'oz ekan mana hurmatli obunachilar. Ko'rishlaringiz mumkin. Aka, bu qancha bo'ldi ekan sigir? Qancha bo'lyapti? 5 milyon. 5 milyon bo'layotgan ekan mana hurmatli obunachilar, mana shu tana hurmatli obunachilar. Qamyon aka bu. Aga. Tug'ganmi bu? Oshda aka narxi 2800 minggacha bo'lar ekan. O'zi qancha baho qo'yapsiz? 3.5. 3.5 baho qo'yilayotgan ekan mana hurmatli obunachilar. 2800 gacha bozor so'rachi bo'layotgan ekan. Tug'ganmi? Necha? 4 ta tug'gan, ha? 4 ta tug'gan ekan hurmatli obunachilar. Qancha bo'ldi ekan tovob sigir? 4 million 800 ming so'm bozor so'rash bo'lyapti. 5 million endi. Yo'q, o'zi qancha baho qo'yapsiz bunga? 5.5 baho qo'yilayapti. 5.5 million baho qo'yilayotgan ekan shu sigirga. Bozor so'rashi qancha bo'lyapti endi buni? 5 million. Bozor 5 million so'rayapti. Tuqqanmi bu? Necha tuqqan? 4 tuqqan, 1 yil qisqa qolib ketgan. Ha, 4 tuqqan ekan mana hurmatli obunachilar, 4. Nimaga